15-16 o'rtoqli Gentra avtomobil oq rangda. Nechinchi pozitsiyasi aka? 1 yevro. Kraskasi qanaqa aka? Radnoy. Radnoy toza. 1.6li motor o'rtoqli yoqilg'isi metan. Bu avtomatmi aka? Avtomat korobka. 45 dan oshsa berib olamiz. 45.5 ham ketadi, xudo xolasa aka. Do'stlar mana 46-47 bo'lgan Lacetti bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin yana bir. 11-12 o'rtoqli Lacetti avtomobil. Bu avtomat aka? Avtomat 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Kraskalari ham toza bo'lsa kerak. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jahongir va siz har doimgidek Jahongir Rus kanalini tomosha qilyapsizlar. Hozirgi videomiz 9 may qarshi mashina bozoridan mashina narxlarini tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, videomiz bir necha qismlardan iborat bo'ladi. Ya'ni hamma mashinalarni qo'ldan kelgancha alohida video qilib chiqaraman. Kanalimizga yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, qizil podpisasi tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Qo'llab turganlar uchun hammaga rahmat. Like bosishni unutmang. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Qani ketdik do'stlar. 15-16 o'rtoqli Gentra avtomobil oq rangda. Nechinchi pozitsiyasi aka? 1 yevro. Kraskalar qanaqa aka? Petno bor. Mana shu ko'rsatgan joyingizga petno bor faqat shaqqa. Boshqa joy toza. Xo'p, motor qismini ko'rsatib o'tib ketaylik. 1.5li abyomda konditsioner, ABS tormozlari. Benzina toza hali. Gaz qo'yilmagan. Qancha yurdi desiz aka? 120 ming. Motor ochilmagan hali. Motor bo'lmagan hali. Xo'p do'stlar, polik yo'q, rezina tashalgan. Reshaklari ham almashtirilibdi, barlarimiz bor. Mashina holati yaxshi. Xo'p, mashina orqa tomonini ko'rish. Assalomu alaykum. Rasmiy sizga charchayapsizmi? Ha, mana. Men sohibi. Meni men bir o'ramlaman. Aka qancha deyapsiz narxini? 90 93 million. Kelishtirib berasiz, kami bor. Sal bu yoqqa o'tib olaylik, qo'shib ishlab qolatdi aka. Keling. Bozor so'radim aka. Qanchaga bermadingiz? 88 ga berilmadi. 90 mi ko'ylingiz aka, xudo xolasa. Hamma qo'shsa beraman. 88 ga qo'ysa ketadi. Variant barter qilib berasizmi aka? Yo'q. Naqdiga. Telefon nomeringiz? 99li 733 1417. Mana shu nomerga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Sof savdo magazinimizda Ramazon oyi oxirigacha aksiyamiz davom etyapti. Endi har bitta olgan tovaringizga sizning nomingizdan muhtoj odamlarga ehson beramiz va ham savob olib, ham bizdan tovar olib ketishingiz mumkin. Aynan sizga esa alohida sovg'alarimiz bor. Mana sovg'alarimiz 3 xil turdagi elektron tasbihlar va namoz o'qish uchun doppa. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'rnitamin maslasi, cho'rnitamin sulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va generlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. 11-12 o'rtoqlar Lacetti avtomobil. Bu avtomat aka? Avtomat 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Kraskalari ham toza bo'lsa kerak. Bufergacha radno, top toza kraskalar o'rtoqlar. Sakka diskada turibdi balonlari. Holati yaxshi. Motor qismida ko'rsatadigan bo'lsak, mashinada konditsioner, ABS tormozlari bor, 1.8li abyom. Benzinmi deyman aka? Gaz qo'yilmagan. Benzin yurgan mashina o'rtoqlar. Mana bu yerga berkalar bor. 2012 o'rtoqlar berkalar. 11 ga 12. Salon ichki holatlarini ko'rsatib ketadigan bo'lsak o'rtoqlar. 60 ming yurgan ha. 59913 60 mingga yaqinlashib qopti. Avtomat korobka ko'rib turganingizda barlari bor. Polik yo'q, rezina tashalgan oyoq tagiga.
Maşın orta tamamen. Kursat otup getirdiğim bu seyir. Aka narxi nech bilyapsiz? 8700. 8700 kami bor-a? Taylar ham top-toza teshilmagan umuman. Benzin ko'rgan mashina. Qanchaga berilmadi aka? 8100 ga berilmadi. Nasıl yaşmasak? 3 lira bulsa hocam şu atrafta. Nakti ya fakat? 8300. Barterler var mı ki? Yok barterler. Fakat nakti. Telefon numarız? 91 211 71 00. Telefonla açıp sağda okul bol işleriz mi kurtuklu? Benim olur. Karşı ne ki maşına? Karşı şakar maşınası. 2005 yılda işlep çıkardığın Lacetti avtomobili ortaklar. Akrayinli bu aki kraskas kanakı? Kraskas polni bo'lgan. Udar, kalte, palte. Unaqa yemagan ha mashina. Toza. Polni kraska bo'lgan. Motorlar 1.6 mi aka bu? 1.6 yoqilg'isi metan. Yurgan qancha bo'ldi aka? 5 kun yurgan mashina o'rtoqlar. Salon chiqolatlari. Polik yo'q, rezina tashalgan, oyoqdagi rullar almashtirilgan. Shuning orqa tomonidan ko'rishar, orqala bo'ylab qoratib qo'yilgan. Bir qismlar. Aka nech bilyapsiz? Kelishtirib berasizmi? 52. 52 kelishamiz. 52 kam bor. 100 talimi de mana bu? 100 tali temir metan. Bozor so'radim aka. Kimish so'radi? Bermagan narxlaringiz bo'ldimi? 45 beraman. 45 bermadingiz-a? 45 dan oshsa bera olamiz. 45 yarim ham ketadimi, xudo xolasa aka? 46.47. 46.47 nasib bo'lsa. Qayerdan mashinasi aka? Qamashniki. Telefon nomeringiz aka? 99lik 700 27 21. Do'stlar mana 46 47 bilan Lacetti bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin yana bir. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobil o'rtoqlar. GCB svetda, Delfin svet, sakka diskali balon. Balonlar yangi holatda turibdi. Kraskasi qanaqaga? Radno toza. 1.6 litr motorda o'rtoqlar, yoqilg'isi metan. Bu avtomatmi? Avtomat korobka. Kondisioner, ABS tormozlari bor. Qancha yurdi aka? 1 kuruk. Ochiqsiz ha motor? Kulish tegmagan motor. Mechkar qutlari bor o'rtoqlar. Top tepa qismi ham luklari. Salon ichki holatlari. Polik yo'q, rezinlar tashalgan. Avtomat korobka, barlarimiz bor, video registrator, hamma narsa tayyor. Tak do'stlar, qo'shib qo'ygan ekan, shunga kadr uzildi ozroq. Polnisi Abisovka. Bu temir metan. Nechtalik bu aka? 3-talik. Hamma narsasi joyida, top-toza mashina. Aka qancha qilib beramiz buni? 93 kami bor. Xo'z. Aka siz o'zingiz savdo qilaverasizmi siz? 93 kami bor. Bo'lishi 85lar bitib qolami aka? 85 bermadingiz. 85dan o'tsa ketadimi aka? Xudo xolasa ketar ekan 85 tepasiga. Variant bartercha aka? Yo'q. Naqdiga telefon nomeringiz? 97lik. Xo'p, 1 minut xo'z. 177 2 04. 177 2 04 ta. Mana shu nomerga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin.
Do'stlar, sariq mashina tushirmasdim hech. Mana sariq so'ragan obunachilarimiz uchun 1996-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobili do'stlar. Baloni o'rtacha holatda turibdi. Buni aka? Ha, yopib ol, oldiga borib so'raymiz. Bu ochiq-a? Xo'p, do'stlar, sonsiz tramblorda yoqilg'isi propan, bez konditsioner, bez gidravlika, prostoy variantda bu. Xo'p, bo'l, yopib qo'yavering. Aka, buni kraskalar qanaqa o'zi? Kraska o'qidi, shu sariqqa bo'yalganda taksi qilamiz. Oq sariq qilingan. Bunaqa udari qanaqa buni? Udari yo'q, shu kraska qilib bo'lganda, endi yil eski 96. Ha, faqat kraska bo'lgan, bunaqa kalta yo'q-a. Pula yarasha mashinada 25 million. Hozir o'ynashirotganlar ruchni, poli krezinlar tayyor. Qancha yurdi aka? 5 kurik. 5 kurik yurgan. Maza qilib yurganda? Ha, maza qilib. Endi 96-yil mashinada. Bu ochildimi aka? Kaltini ochilaring. Endi baribir uzoq joydan kelishi mumkin-da aka. Kalta yemagan-a mashina toza. Tabletka propan o'rtoqlar ko'rib turganlaringizdek mashina taylar. Bu mashinaning eng qizig'i narxi ham arzon o'rtoqlar. Kelishtirib beradi aka. Qancha berib yuborasiz aka? Kelishamiz-da. 25 deb turibsiz-a? 25 kami bor. Ravshan ha, o'shalar yuruvdi, men o'zim qaytdim. Aka, bu 25 deb turibsiz, kami bor. Variant barteri qanaqa aka? Naqd pul bo'lsa-da. Naqdiga faqat. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 410 3544. Mashina Qarshi shahardik. Kasbini. Kasbini aka. Xo'p, telefon qilib savdo qilib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar.